Amakim bor Moskvaga o'g'illarini yuborganlar 9 yil oldin. 1-chi yil ketganida qo'y oldilar. Shuni suyaman qaytib kelgan vaqtda. Ana qo'y 9ga kirdi. Insult bo'lib o'lgan birinchi qo'y shu bo'lsa kerak. Har gal telefonda gaplashganlarida amakimdan ko'ra ko'p bu xavotir olar. Qana ekan o'zi ishlari yaxshimikan o'zi? Tinchmikan o'zi biznesi yaxshimikan? BMW'sini sotibdimi? Mercedes sotibdimi? Ha yaxshi yaxshi. İşleri yaxşı bo'lsin iloyim. Ama kim şu derecede bezor bo'ldim, lakin o'tgan yili hukiz oldilar. Şu o'g'lim qaytib kelsa suyaman deb. Ana qo'y hukiz tinchlantiradi. Uylama, u qaytmaydi.